Hammaga assalomu alaykum, hurmatli podpisiklar hamda YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Oybek Ashurov, sizlar YouTube'da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz, qadrli do'stlar. Bugungi video roligimiz uylarni travertin remont qilish to'g'risida bo'ladi. Agarda siz ham uyingizni travertin remont qildirmoqchimisiz, unday bo'lsa ushbu video rolik siz uchun. Albatta, video rolikni oxirigacha ko'rsanglar, o'zingizlarga kerakli ma'lumotlarni olasizlar degan umiddamiz. Hozir men sizlarga bir qo'li gul ustagamizni mana ishlaridan birini ko'rsatib boraman. Ko'ringlar, ushbu ustagamizni qilgan ishlari sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon nomerlarini ham video davomida qo'yib o'tamiz. Mana sizlar ham ushbu qo'li gul ustagamizni xizmatlaridan bemalol qo'ng'iroqlashib, mana xizmatlaridan foydalanishlaring mumkin. Undan oldin men sizlarga ushbu travertinlarni kvadrat metri qanchadan bo'lmoqda, ustalar usta haqi qanchadan bo'lmoqda, shular haqida qisqacha ma'lumotlarni berib o'taman. Ushbu mana shu ko'rib turgan obyektimizda ham mana hozir travertin remont bo'ldi, hali bu oxiri ketmadi, ozgina chala ishlari qoldi, pastda bitish arafasida. Hozirgi kunda travertinlarimizni har xil fasonlari, har xil shakllari chiqib ketgan. 3D formatida desangiz, 3D formatida har xil fasonlari bor. Kanalimizga kirib ko'rsanglar, har xil fasonlarini mana shu ustagamizni qilib kelayotgan barcha ishlari, video roliklari kanalimizda bor. Endi ushbu travertinlarimizni kvadrat metriga keladigan bo'lsak, shu fasoni shakliga qarab narxlar belgilanib kelmoqda. Hozirgi kunda mana shu fasondagisi bo'ladigan bo'lsa, kvadrat metrini 30 ming so'mdan qilib berishyapti. Bu 30 ming so'm faqatgina usta puli bo'lyapti, usta haqqi. Mahsulotlarini olib bersangiz, ustakalarimiz shu kvadrat metrini 30 ming so'mdan mana shunday chiroyli tarzda travertin remontlar qilib berishyapti. Agarda mana shu mahsulotlar ham o'zlaridan bo'ladigan bo'lsa, kvadrat metri 60 ming so'mdan tushadi. Mana shu fasonda qiladigan bo'lsangiz, kvadrat metri. Agarda siz boshqacha fason qiladigan bo'lsangiz yoki arzonroq tushishi mumkin, 3D formatida qiladigan bo'lsangiz sal qimmatroq tushishi ham mumkin. Endi shu travertinimizni fasoni shakliga qarab, mehnatiga qarab narx belgilab berishadi. Xo'p, endi buni chidamliligiga keladigan bo'lsak, ushbu travertinlarimizni chidamliligi ustakalarimiz aytishi bo'yicha 10-15 yilgacha mana shu holatini yo'qotmaydi deyishyapti. Agarda chang bo'lib yoki dog' bo'lib qoladigan bo'lsa, bemalol suv bilan yuvib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Bu ushbu travertinlarimiz moyishi travertinlar. Ushbu ustakalarimiz o'sha sifatli travertinlardan foydalanishadi. Hozirgi kunda travertinlarimizning ham har xil turdagilari chiqib ketgan. Shu ushbu ustakalarimiz o'sha sifatli uyaltirib qo'yib bergan travertinlardan ishlatishadi. Keling, endi mana shu uyimizni oldingi holati bilan hozirgi holatini solishtirib ko'ramiz. Mana o'zingiz ko'rdingiz, uyga ancha o'zgarish kiritilgan. Keling, endi mana shu uyimizni ichki tomonlari ham travertin remont bo'lgan. Ichkarilarini ham birgalikda tomosha qilamiz. Videoni boshlashdan oldin albatta videoga like bosib, kanalga mehmonlar bo'lsa, podpisatsiya tugmasini bosib, hamda yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, bizni yuklab borayotgan mana shunday yangidan yangi foydali video roliklarimizni birinchilardan bo'lib ko'rib borishlaring mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda video roliklarimizni boshlaymiz.